qurilishida ishlatilgan mahsulotlar bor-da. Mana misol uchun siz biror joyda imorat quryapsiz, biror binoni quryapsiz, uyingiz uchun quryapsiz-da. Bu yerda sizda xom g'ishtdan, pishgan g'ishtdan, shlaka blokdan, betondan va gips kartonda boshqa-boshqa xokazolardan ishlatib imorat qurishga sizda azmunish bor. Endi qurilish boshlandi, siz o'sha betonni quydingiz, xom g'ishmi, pishgan g'ishni ishlatdingiz. Orada pishgan g'isht tugab qolsa, kuz yaqinlashayotgan, qish yaqinlashayotgan bo'lsa, yog'ingarchilik yaqinlashayotgan bo'lsa, majburan shlaka blok ham ishlatishga majbur bo'lasiz. Endi qanchalik xomashyo tabiiyga yaqin bo'lsa, imoratni zarari shunchalik kam bo'ladi. Shunchalik qishda issiq, yozda sovuq bo'ladi. Sochim pishgan g'ishtdan yoki xomashyodan, pastadan qurilgan imorat mana mana shu bo'yicha talabga javob beradi. Agar bu narsa shlaka blokdan qurilgan bo'lsa, siz shu payt yuzingiz tejab, arzonroq deb, tezroq ko'tariladi deb shlaka blokdan qurgan bo'lsangiz, qishda sovuq devorlaringiz, yozda issiq bo'ladi. Buni mendan yaxshi bilasiz. Tibbiyot tomonidan buni misol keltirishimizga tegishli tomoni bizani hujayralarimizni, butun organizmimizni g'ishtchalari bor. Qurilish qurib beradigan tarkibini ushlaydigan g'ishtchalar. Ular oqsil bo'lishi mumkin, uglevod bo'lishi mumkin, yog'lar bo'lishi mumkin, vitaminlar bo'lishi mumkin. Va bu mahsulotlar qanchalik tabiiyga yaqin bo'lsa, tabiiy bo'lsa, tabiiyga yaqin emas, tabiiy bo'lsa, shunchalik zarari kam bo'ladi. Endi bu yarim tayyor mahsulotlar ko'pincha hozir mana bizada omma bob bo'lib ketib qoldi. Yarim tayyor mahsulotlar biz iste'mol qilamiz hozir ko'pchiligimiz. Buni tarkibi ayrim holatlarda sun'iy bo'lishi mumkin. Ya'ni go'sht mahsulotlarida bu soya go'shti, soyani mahsulotlari ishlatilishi mumkin va unga biror bir mahsulot qo'shiladi-da moddalar. Bu go'shtni ta'mini beradi. Go'shtni ajrata olmaydigan darajada bo'lib qoladi. Yoki quyultirilgan sut mahsulotlari ham xuddi shunaqa. Shunga qaramay palma yog'i ishlatilishi mumkin oddiy sariyog'ning o'rniga. Sigirni sutining o'rniga o'sha tiklangan parashok ishlatilishi mumkin. Yoki kraxmal. Maka jo'xorining kraxmali ham ishlatilishi mumkin. Siz uni ichayotganda, yeyotganda uni tarkibini farqiga bora olmaysiz. Borishi mumkin agar texnologiya yaxshi bo'lmasa. Endi bu mahsulotlarni iste'mol qilganingizdan keyin shu sun'iy tarkibida sun'iy narsa bo'lgandan keyin xuddi shunaqa organizmga nojo'ya ta'sir berishi mumkin. Tomoq og'riqlari, burun bitishi, vazomotor rinit. Demak, siz nima yeysiz, bu sizsiz o'sha organizm himoya kuchi. Xuddi imoratga qurilayotgan imoratni binosini devorga o'xshagan narsa. Shundan kelib chiqqan holda bizga birinchisidan ikkinchisini yarim tayyor mahsulot, tayyor mahsulotlarni birinchidan ikkinchisini ajratib olishning oson yo'li bor. Har birta konservirli mahsulot, men special olib kelib hozir ko'rsatmayman. Bu shunday malakov bo'lamidi, boshqamidi, reklama o'rnida bo'lib qolmasin deb. Yozgi bo'ladi. Qabul qilinishi yaxshilab o'qisanglar, qarasanglar, shuni o'zingizda internetdan ham ko'rsanglar bo'ladi. Bu texus soyidan qabul qilingan va go'st. Go'st bu davlat standarti asosida qabul qilinadi. Tubu texusovi. Texusovi degani, demak, buni tarkibida sun'iy narsa bor degani. Mana mana shu joyingizga e'tibor bering. Javobni internetda savol yozinglar. Tu nima? Fi go'st nima? Bu haqida sizlar kerakli yetarlicha ma'lumotga ega bo'lasiz. Iste'mol qilayotganda, xarid qilayotganda mana mana shu narsasiga e'tibor berishingizni so'radim. Tuvga va go'stga. Bu narsa siz ertaga sog'lig'ingiz. Ertaga nimaga tez-tez kasal bo'lmayman, hech narsa bo'lmasa ham. Uyim yaxshi bo'lsa, kiyimim yaxshi bo'lsa, hammasi tabiiy bo'lsa-da, ayiyotgan oziq-ovqat mahsulotingiz tarkibida sun'iy aralashmalar bo'lishi mumkin. Ana xuddi shu narsalar bolangizni tez-tez shamollashiga, ko'rasiz, tez-tez burni bitishiga sabab bo'lishi mumkin. Burun tez-tez bitganda quloq ham og'riydi. Bola tez-tez kasal bo'lganiga immuniteti tushadi-da. Xuddi shu imoratga ishlatilayotgan g'ishtchalar qanchalik betondan qanchalik bo'lsa, shunchalik sovuq tortganda organizm sun'iy ishlatilgan narsamiz, sun'iy iste'mol qilgan mahsulotimiz yetarli darajada o'sha
devalçalarını tashkil qilishda, fermentlarni tashkil qilishda yetarli darajada o'zini faoliyatini ko'rsata olmasligi mumkin. Va buning natijasida bola tez-tez kasal bo'lishi mumkin. O'zi qottadi ham. Allergiya asosan ko'proq bu sun'iy nasl ishlatilganda allergiyaga moyillik va boshqa-boshqa kasalliklarni keltirib chiqarishi mumkin. Shu allergiya va zamatorinit, o'zi surunkali tonzillit. Shu majjoyga qarab qo'yarsiz, salomat bo'lsangiz kasal bo'lmaysiz.